farzandım. Ne gelir? Meni etkendim, hiç hem kalmaydı. Farzandlarımda uzun hoşlamayan haletlerini korumak. Kana kalıp ular ki yordam verişim mümkün. Yok ki de farzandlarımız neki biz kılge amallarını kılıçını hoşlaşadı. Nima deb o'ylaysiz? Nega bolalar odatda ota-onasini ko'rishganini qilgisi keladi? Bilasizmi? Farzandlar dunyosi shu qadar bir samimiy dunyoki, ularda yolg'on yo'q. Ular ichidagi hissiyotlarini tashqariga chiqarishi va o'sha zahoti yo'q, buni atrofdagilarga his qildirgisi keladi. Juda ham bir payg'ambar olamidagi bolalar. Endi qarang. Bolalarni har doim hayotidagi birinchi maqsadi ota-onasini oldidagi o'zini o'rnini his qilish bo'ladi. Ota-onasini oldida o'zini o'rnini his qila olgan bolada samotsenka joyida bo'ladi. Shu sababli ham bolalar aynan ota-onasi kabi ekanligini his qilish uchun odatda ota-onasidan ko'rganini takrorlashga harakat qilishadi. Bolangiz sizdan nimandir o'rganib olib takrorlashga harakat qilishi bu bolangizni sizning oldingizdagi o'rnini his qilishiga harakat qilganini ko'rsatadi. Bolalarni qaysidir jarayonga qandaydir vazifani bajarishga buyruq berishdan oldin o'ylab ko'ring. O'sha vazifani siz qanday bajarasiz? Javob bering.